Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Zohid akam bitta yarimtasi bilan yo'q nimalar deyapman. Agar bu gumonimni Zohid akam eshitsalar xafa bo'ladilar. Uyda o'tiraverib miyanga bo'lmag'ur xayollar keladi deydilar. Gulchirin yomon xayollardan chalg'ichga urindi. Erining har bir qadamini sanab yuradigan ayollarga o'xshab qolyapmanmi? Shu paytgacha Zohid akamning biror shubhali harakatini sezmaganman. Meni, bolalarini hech narsaga zoriqtirib qo'ymaydi. Mayda-chuyda gaplarni aytmasa oilamiz tinch. Bir ayol uchun bundan ortig'i yana nima kerak? Baxt deganlari shu emasmi? Gulshirin onasini esladi. Bolaligida uzun kechalarda onasi uni bag'riga bosib, ertak aytib berardi. Ertakning nihoyasi doim ular uzoq va baxtli hayot kechirishibdi degan so'z bilan tugardi. Ayajon, baxt nima? So'rardi jajji Gulshirin. Katta bo'lganingda bilasan, derdi onasi. Ayajon, men ham baxtli bo'lamanmi? Qorong'i kechada ham Gulshirinning ko'zlarida chaqnoq nur ko'rinardi. So'ng darrov o'zi javob berardi. Men ertakdagi malikalardek baxtli bo'lishni istayman. Yo'q qizim, sening o'z baxting bo'ladi. Bu dunyoda har bir insonning o'z baxti bor. Baxt ming, millionlab shu'lada tovlanarmish. Faqat inson o'z shu'lasini izlab topishi kerak ekan. Ba'zi odamlarning baxti yonginasida bo'lar ekan. Ba'zilar esa o'zining baxt shu'lasini bir umr izlar emish. Sen ham o'zingning baxtingni topasan qizim. Faqat bunga ishonishing kerak. O'zingning baxt shu'langni albatta topasan. Gulshirin onasining allalovchi sokin ovozi ostida uxlab qolganini o'zi ham bilmasdi. Hozir ham onasining mayin qo'llarini, boshqa hech kimnikiga o'xshamaydigan ovozini sog'inganini his qilib, chuqur xursindi. Onasining simosini eslash uchun ko'zini yumdi. Ko'zlari qachon ilinganini sezmay qoldi. Tush ko'ribdi. Tushida behisob shu'lalar ichida emish. Ularning ba'zilari juda ham yorqin nur sochardi. Ba'zilari esa xira tortib qolgan emish. Gulshirin son sanog'i yo'q bu shu'lalar ichida o'zining baxt shu'lasini izlar emish. Izlay, endi topdim deganda shu'la undan uzoqlasharmish. Gulshirin esa tinmay uning izidan yugurarmish. Ketma, meni tashlab ketma. O'z ovozidan o'zi cho'chib uyg'onib ketdi. Ko'zini ochdi-yu, ichki bir hadik bilan devorda osiqlik soatga qaradi. Soat 6:30. Uxlab qolibman. Shoshib o'rnidan turdi. To'zg'igan sochlarini ro'mol ostiga yashirib tashqariga otildi. Boshini ekkancha yuvinish uchun hovli to'riga o'tarkan, so'rida o'tirgan qaynonasiga zimdan ko'z tashladi. Har doimgidek qaynonasining qoshlari chimirilgan, qovog'idan qor yog'ardi. Uf. Yana gap eshitadigan bo'ldimda, darvozadan kim kirsa kelinning ustidan nolish uchun bahona topildi. Shosha-pisha yuz qo'lini yuvib, oshxonaga kirib choy qo'ydi. Dasturxonni ko'tarib so'riga yaqinlashdi. Assalomu alaykum oyijon, yaxshi dam olib turdingizmi? Ha, kelin poshsha, kechasi uxlay olmadingizmi? Salomiga alik olish o'rniga qaynonasi uzib oldi. Yo'g'e, yuziga qon tepchi qizarib ketgani Gulshirinning o'ziga ham sezildi. O'g'lingiz juda kech qaytdilar, kutib o'tirdim. Bu uyda kelin bormi yo'qmi bilib bo'lmaydi. Odamlarning keliniga havasing keladi odam. Qachon uxlab, qachon uyg'onganini birov bilmaydi. Qachon qarasang ikki qo'li ko'ksida, qo'li kosov, sochi supurgi. Uxlab qolmay men o'lay. Gulshirinning ichidan nimadir yuragini egovlagandek bo'ldi. Ha, bu gaplar faqat unga qaratilgan. Ana, ovsini bemalol uxlab yotibdi. Soat 7 dan oshganda turaymi, turmaymi deb o'rnidan qo'zg'aladi. Bossam yer minnatdor bo'larmikin degandek bir-bir qadam bosadi. Ammo qaynonasi unga gapirmaydi. Gapira olmaydi. Negaki, ovsinining sal gapga uchib keladigan himoya qiladigan onasi bor. Kekkayib turmay tezroq nonushta tayyorlang. To'yimliroq biror nima pishiring.
ishlaydiganlar yeb keyin ishga ketsin. Bizni boqamiz deb tik oyoqda yurishadi. Kun bo'yi pashsha qo'rib o'tiradigan bekorchilar ularning qiynalayotganini qayerdan bilsin? Gulshirinning yuragiga nashtar sanchilgandek bo'ldi. Qanday qilib oshxonaga kirib ketganini bilmay qoldi. Quymoq pishirish uchun tuxum chaqargan, ko'zidan tizillab yosh oqdi. Bekorchi, qaynonasi aytgan bekorchi u, negaki ovsini kabi ishlamaydi. Uyga pul topib kelmaydi. Bekorchi tong oqarmasdan o'rnidan turib xamir qoradi. Xamir oshguncha hovliyo ko'chaga suv sepib supuradi. Tandir qizdirib non yopadi. Issiqqina nonni nonushta dasturxoniga olib keladi. Dasturxon atrofida o'tirganlarga, hatto o'zidan kichik ovsiniga ham qo'lini ko'ksiga qo'yib choy uzatadi. Ular ishga, o'qishga otlangach, dasturxonni yig'ishtirib oladi. Hech kim undan bir og'iz "Sen ham nonushta qildingmi?" deb so'ramaydi. Bunga hech kimning, hatto o'zining ham vaqti yo'q. Negaki bir uyum kir kutib turibdi. Shu xonadondagi katta kichikning, hatto ovsinining kirlarini yuvish ham uning zimmasida. Bu qaynonasi tomonidan qo'yilgan talab. Qo'llari oq yem bo'lib ketguncha kir yuvadi. Ovsinining ota-onasi to'ydan keyin sovg'a qilgan kir yuvish mashinasi hatto qutisi ochilmagan holida uyning to'rida turibdi. Qachon o'zi alohida uyga ko'chib chiqsa, o'shanda ishlatarmish. Qolaversa, qaynonasi ham kir mashinada yuvilgan kirdan mag'za va hidi kelib turadi deb kirlarni qo'lda yuvdiradi. Kirni yuvib bo'lar bo'lmas tushlik ovqatga unnaydi. Bu yoqda o'zining ikki bolasi xarxasha qilgani yetmaganday, ovsinining hali 2 yoshga to'lmagan qizchasiga qarash ham Gulshirinning zimmasida. Ovsini bolasi 1 yoshga to'lishi bilan ishga chiqib ketdi. Bo'lmasa o'rnini boshqa odam olib qo'yarmish. Qizchasini bog'chaga topshirishiga qaynonasi ruxsat bermadi. Uy to'la bekorchi odam. Bir bolani eplay olmaydimi? Bekorchi tushlik tayyorlagach, bolalarni uxlatadi. Qaynona qaynotasiga alohida choynaklarda ko'k va qora choy damlab beradi. Ular ham tushlikdan so'ng birpas mizg'ib olishadi. Gulshirin esa yana oshxonaga kirib ketadi. Qishga tayyorgarlik, murabbo qaynatishi, kompot yopishi, tuzlama tayyorlash kerak. Bu ishlar tugar tugamas, kechki ovqat payti yaqinlashib qoladi. Tezda tansiqroq biror taom tayyorlashga kirishadi. Bu paytda bolalar uyg'ongan bo'lishadi. Ovsinining qizchasi ishtonchasiga bejab qo'ygan bo'ladi. Uni tozalab yuvintiradi. Qosh qoraya boshlaganda, xonadonning ishlaydigan odamlari birin-ketin ishdan qayta boshlaydi. Ovsini ham, uf, charchab o'lay deyapman, deb uyga kirib ketadi-yu, shu bilan Gulshirin ovqatga chaqirgandagina chiqadi. Hamma ovqat yeb, televizor ko'rishga kirib ketganda, Gulshirin bir uyum idish tovoq yuvadi. Qaynonasi choy xoplab turib unga buyuradi. Hoy kelin, xo'roz qichqirmasdan uxlashga kirib olmay, yuvilgan kirlarni dazmollab qo'ying. Ertaga qolib ketsa dazmoli tekis chiqmaydi. Gulshirin bir uyum kiyimni dazmollaguncha qizchasi bilan o'g'ilchasining uyqusi kelib qoladi. Ularni o'rniga yotqizib erini kutadi. Yarim tunda qaytgan Zohid akasiga choy damlab beradi. Eri ham bir piyola choyni simiradi-yu, charchadim, dam olishim kerak deb yotoqxonaga kirib ketadi. Gulshirin yana oshxonada o'zi yakka qolib ketadi. Nonushtaga albatta biror pishirib yoki go'shtli bo'g'irsoq bo'lishi shart. Go'shtni qiymalab xamir qorib qo'yadi. Bo'lmasa ertalab ulgura olmaydi. Uxlashga kirganida tun allaqachon yarmidan oqqan bo'ladi. Bekorchining kuni ana shunday o'tadi. Hatto eri bilan dildan suhbatlashishga ham vaqti yo'q. Vaqti bo'lganda esa qaysi kuni yumushlarini tugatib yotoqxonaga kirganida eri hali uxlamagan ekan. Telefonda kim bilandir nim ovozda gaplashardi. Gulshirinni ko'rib, "Mayli Nozim, ertaga gaplashamiz" deb telefon tugmachasini bosib qo'ydi. Gulshirin hech narsa so'ramasa ham izoh berdi. Yarim kechasi ham tinch qo'yishmaydi.
yangi hamkorlar bilan bir ish boshlayotgandik. Ish deb charchab qolyapsiz. Bolalar ham sizni deyarli ko'rishmaydi. Dadam qachon keladilar deya verib xola jonimga qo'yishmaydi. Balki ishdan ta'til olarsiz. Gulshirin eriga umidvor tikildi.